O'tib ketadi, lekin qanday o'tib ketganini faqat siz bilasiz. Qanchadan qancha kechalar uxlolmay chiqqaningizni, ko'z yoshingizni hech kim ko'rmaganini, ichingizda qanday so'zlar qolib ketganini hech kim sezmaydi. Ular faqat natijani ko'radi, lekin jarayonni his qilmaydi. Shunaqa. O'tib ketadi, lekin qanday o'tib ketganini faqat siz bilasiz. Qanchadan qancha kechalar uxlolmay chiqqaningizni, ko'z yoshingizni hech kim ko'rmaganini, ichingizda qanday so'zlar qolib ketganini hech kim sezmaydi. Ular faqat natijani ko'radi, lekin jarayonni his qilmaydi. Shunaqa. O'tib ketadi, lekin qanday o'tib ketganini faqat siz bilasiz.